O'zbekiston xalq hofizi Mahmudjon Tojiboyev olamdan o'tdi. Bugun 11-iyul kuni O'zbekiston xalq hofizi, o'zbek maqom san'ati ustasi, ustoz san'atkor Mahmudjon Tojiboyev 67 yoshida olamdan o'tdi. Mahmudjon Tojiboyev 1957-yil 25-noyabrda Farg'ona viloyatining Quvat tumanida tug'ilgan bo'lib, ko'p yillar Yunus Rajabiy nomidagi maqom ansamblida hamda O'zbekiston Davlat konservatoriyasida faoliyat yuritgan. Kanalimiz nomidan marhumning oila a'zolari va yaqinlariga hamdardlik bildirib qolamiz.